Mana shu orqamdagi qafasni bir hafta 10 kundan beri ishlab haligacha bitira olmadim. Bu mushuklarim uchun in. Uzunasiga 3 metr, bunaqasiga 1.10 atrofi, bo'yi ham 1.10. Uklon qilganman, mana bu tarafi 1 metr bo'ladi, nariyog'i balandroq bo'ladi. Shifr qo'yibman, tunuka ya'ni. Cho'tga chiqyapti, o'zimga yoqyapti, juda ham mustahkam, yaxshi bo'lyapti. Mushuklarim uchun juda ham zo'r joy bo'lyapti. Mehnatga bitta like bosib qo'yinglar, xursand bo'laman. Endi hozir pollarni qilib bo'ldim, tagiga rolik qo'ydim. Yetib suradigan bo'lsam juda ham og'ir bo'lib ketdi, ko'tarish imkoniyati bo'lmadi. Shuning uchun men rolik qo'yib chiqdim. Yetib suraman endi. Oldiga mametiga bitta eshik tushadi mana. Narigi tarafiga bitta eshik bo'ladi, tozalab kirib, mushuklarni olish uchun ikkita tomondan eshik qo'yilyapti. Chunki juda katta-da bu. Ustiga chiqib odam yurishga mo'ljal qilinmagan, lekin display ko'taradi bemalol. Xudo xolisa men o'zimga yoqyapti, oxirida bitganida kavralarlari bilan oldi setkalar o'ralgan holatda, bitgan holatida sizlarga ko'rsataman. Albatta juda chiroyli chiqadi, sizlarga ham yoqadi. Mushuk boqadiganlar bo'lsa, harakat qilib ko'rsanglar bo'ladi. Yasamoqchi bo'lsanglar kelinglar, men yasaganim sizlarga primetni ko'rib olasizlar, yog'ini keyin amallasanglar bo'ladi. Cho'tki lekin 3 metr kattagina mushuklar mazza yuradi. Hamma narsa sig'ar ekan. Sog' bo'linglar, kuzatib boringlar, menga obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat.